Assalomu alaykum, bizni uzoq va yaqin manzildan kuzatayotganlar. Assalomu alaykum, doimo yaxshilik qilishga shoshib yuradigan o'zbegim. Bu yoshlar telekanali rostini ayting tok shousi boshlandi. Xalqimiz orasida savob talablar, yaxshilik qiladigan insonlar ko'p. Biz bu insonlarni volontyorlar deb aytamiz. Aynan tomosha qilib turganlar va shaxsan men o'zimga ham qiziq, buni odmiroq qilib, xalqjiroq qilib aytganimizda volontyorlik o'zi nima degani? Hamma insonlar baxtli bo'lishga harakat qiladi. Faqat biz hozir iste'molchilar jamiyatining vaqti o'shaning uchun baxt olishdan iborat deb o'ylashadi. Aslida baxt bu kimgadir yordam berishlikni biz shu volontyorlarga yetkazishga harakat qilamiz, shuni o'rgatamiz. Bizani asosiy vazifamiz odamlarga yordam berish. Lekin iste'molchilarni tarbiyalashdan emas, ya'ni ber deganlarga emas, haqiqatda ularga zaruriyat bo'lgan yordamni berish. O'zi volontyor degan atama O'zbekistonda asosan 2020-yil COVID-19 paytida juda ham keng tarqaldi. Aynan mana shu COVID-19 avj olgan bir paytda Kol markazining o'zida 870 nafar volontyor, 7500 nafardan ortiq yoshlar xayriya mahsulotlarini qabul qilish, olish va yetkazib berish markazlarida ishtirok etishdi desak ham bo'ladi va 2200 nafardan ortiq yoshlar 500 ga yaqin biriktirilgan avtomashinalarda mahsulot to'plamlarini markazdan murojaatchilarga yetkazib berish bilan shug'ullanishdi. Yana bir narsa aytib o'tamiz, hamkasbim Azizxonam aynan COVID paytida o'zi ham volontyorlik qilgan insonlardan biri. Aynan mana shu kasb boshqa davlatlarda qonun bilan himoyalangan, hattoki qonunlashtirilgan ekan. Bizda bu holat qanaqa, qaysidir qonun bilan himoyalanadimi bu kasb egalari? Pandemiya paytini esladingiz, men o'zim o'sha yerda volontyorlik qilganman. Psixologik yordam berardik. Volontyorlik bu o'zi kim degan masala bor edi, lekin aslida volontyorlik bu shunchaki nom xolos. Bu bizani milliy qadriyatlarimizda bor narsa, yordam berish. Ko'ngillilar. Ko'ngillilar, albatta. Endi hozirgi kunda qonun bor. Qonunda volontyorlik deb yozilgan, ya'ni ko'ngillilar emas, ularning himoyasi kimligini bildirish. Chunki kimni oldigadir borib bir narsa so'rasa, boshqa qilsa, odamlar qanaqadir shubhalanadi, o'shanga shubhalanmaslik uchun. Lekin bir-ikkita masalalar bo'ldi, volontyorlikka yo'l kirasini berish, qilgan xarajatini qoplash. Bu masala hozir to'xtab qoldi, sababi men shaxsan aytmanki, agar men beg'araz xizmat qilayotgan bo'lsam, demak uni beg'arazligini qoldirish kerak. Agar meni qo'pol gapirganda savobim pul olsam, savobim uchib ketadi. Birinchi savolingizga bir to'xtalib o'tmoqchi edim. Volontyorlik o'zi nima deb aytdingiz? Endi oddiy qilib aholi hozir to'g'ri tushunmasin deb aytadigan bo'lsak, volontyorlik o'zi aslida jismoniy yoki yuridik shaxslarni shu ijtimoiy masalalarni hal etishga qaratilgan manfaatlarni ko'zlab beg'araz bepul amalga oshiriladigan faoliyat turi deb hisoblanadi. Ya'ni o'sha COVID paytida ham muhtoj bo'lib qolganmi yoki og'ir vaziyatga tushib qolganmi yoki ehtiyojmand bo'lib qolganmi kim bo'lishidan qat'iy nazar kimgadir yordam beriladigan bo'lsa, bu narsa mahalla idoralarida, ya'ni mahalla raislari tomonidan o'sha savob talab yoki beg'araz xizmatga tayyor bo'lib turgan yoshlarni, faol yoshlarni jalb qilib, kimnidir uydan xabar olib turish, qariya yotib qolganlarimiz birinchi navbatda bunga e'tibor qaratildi. Bizda har bir mahallamizda shu volontyorlar saralab olinib, ularga bozor o'jarini qilib kelish kerak bo'lgan bo'lsa, borib so'ragin, nimaga ehtiyoji bor? Uyini tozalab berish kerak bo'lgan bo'lsa, qizlar yuborilgan, nima yordam kerak, xola yoki amaka degan maqsadda shularni jo'natilgandi. O'zbegim o'zi yordam beradigan, yordam sevar xalq. Azaldan biz hasharlar qilamiz va hasharga nafaqat qarindosh urug'larimiz, qo'shnilarimiz, hattoki ba'zida yetti yot begonalar ham kelib yordam berishadi. O'zi volontyor bizga kerakmi va nimaga kerak? Sizlarning fikringizlar qiziq. O'ylashim bo'yicha bu bilasizmi, hozir bizning qadriyatlarimiz kamayganining sababi volontyorlik shuni to'ldiryapti. To'g'ri. Hozir aziz aytgan hasharlar kamayib ketdi. Hasharlar undan tashqari nimaga qo'shnilar qaramaydi shu insonlarga? Nimaga ular bir-biri bilan munosabati yaxshi emas? Nafaqat qo'shnilar, balki kimlar? Qonun qarindoshlar. Ota-onasidan xabar olmaydigan farzandlar ham bor. Ana shu yolg'iz qolib ketganlarni birinchi navbatda shu COVID paytida deyarli 1,5 yilga salkam cho'zilgan bo'lsa, o'sha 1,5 yil indamasdan beg'araz yordam berdi yoshlarimiz. Bu degani COVID dan oldin volontyorlik bo'lmagan,
bo'lgan volontyorlik, bu holat bu bilan shug'ullanib kelishgan. Masalan, Toshkent davlat yuridik universiteti huzurida volontyor yuridik klinikasi 2000-yildan beri faoliyat yuritib keladi. Bizda nimaga kerak? O'zi aslida volontyorlikni tashkil topishining maqsadi kam, ya'ni xarajatlarni kamaytirish va bepul beg'araz yordam berish. Ya'ni hech qanaqangi pullarga asoslanmagan holatda ishni tezroq yakunlash. Demak, ana endi yuridik klinika dedingiz. Albatta. U nima tashkilot, nima bilan shug'ullanadi, qanaqa u klinika? Yuridik klinika bu qarang, klinika deganda ko'zingizning oldiga birinchi navbatda shifoxona keladi. Ya'ni birinchi yordam. Bordingiz, birinchi yordamni olasiz. Yuridik klinikaning asosiy maqsadi siz biror ish bilan muammoga duch keldingiz, ya'ni huquqiy sohada muammoga duch keldingiz. O'sha muammoning yechimini topishingiz uchun sizga sizni pulingiz, mablag'laringiz yetmaydi. Bunday holatda yuridik klinikaga murojaat qilasiz. To'g'ri, advokat sifatida yoki sudda qatnashib berish imkoniyatimiz yo'q, ammo arizalar yozib bera olamiz, maslahatlar bera olamiz yoki huquqiy jihatdan o'zini huquqiy ko'nikmalarini berib bora olamizda. Aslida bunzirob aytgandek, yuridik klinika bu Toshkent davlat yuridik universiteti qoshida joylashgan amaliyot talabalar tomonidan amaliyot o'tadigan joy. Bu yerda bizni universitet talabalarimiz fuqarolarga bepul beg'araz huquqiy yordam ko'rsatadi. 2000-yili tashkil topgan deb aytdik. Unda oldin nima bo'lgan deb aytyapsiz? Qana qilib bu ochilgan? O'zini-o'zi ochilib qolmaydi. Например, yuridik universitetda, Toshkent davlat yuridik universitetida o'zi dars oladigan, nazariy jihatdan bilim oladigan maskon. Nima uchun bunaqa yuridik klinika tashkil topilgan? Yuridik universitet deb o'ylaganda ko'pchilik fuqarolar o'ylaydi-da, yuridik universitet bu yerda domlalar o'qiydi, ular o'zining sohasidan kuchlidir, tam advokatga puli bo'lmasa deb borib, murojaat o'zini-o'zi tashab ketavergan. Bu murojaatlar soni ko'paygan. Например, domlalarni ustozlarni ham har bir fuqaroni qabul qilishga vaqti bo'lmaydi, chunki ular o'zini darsini o'tish kerak. Shu murojaatlar ko'payganligi uchun 2000-yili shu balkim shu fikr paydo bo'lganki, yuridik klinika ochish kerak, bu yerda talabalar fuqarolarga bepul beg'araz yordam berishadi, ham o'zini bilimini, nazariy olgan bilimlarini amaliyotda qo'llashga harakat qilishadi. Va buni biz misol keltirib etsak, yuridik klinikaga fuqaro kelganda, o'ylaydi, universitet ustozlari qabul qiladi mani deb o'ylashadi, lekin biz boshidan tushuntiramiz. Hurmatli fuqaro, siz yuridik klinikaga keldingiz. Bu yerda sizga bizni universitet talabalarimiz xizmat ko'rsatishadi. Agar unga rozi bo'lsangiz, biz sizni qabul qilamiz deb. Lekin bu degani talaba o'zi bilganini javob berib aytib kuzatib yuboradi degani emas. Talaba murojaatini qabul qiladi. 3-5 kundan keyin, 3-5 kundan keyin javob beradi. Javob bergan tarzda background anaqa backstage dedik. Backstage'da talaba hujjatlarni hammasini olib olgandan keyin o'tirib o'zi qidirishni boshlaydi. Qonunlarning orasidan shu case bilan bog'liq bo'lgan ish bo'yicha qonunlarni qidiradi. Talabalarga biz tasdiqlash bergandan keyin to'g'ri yoki mana bu joyni sal to'g'irlab yuboring, mana bu ustoz bilan maslahatlashing deb. Keyin uje talaba o'zini hamma anaqasini moddalarini topib bo'lgandan keyin bir javobga kelgandan keyin ustozga boradi. Shu yo'nalish bo'yicha fuqarolik bo'lsa, fuqarolik huquqi kafedrasiga borib, ustozlar bilan maslahatlashgan holda. Nazorat ostida. Nazorat. Deputatimizga bir savol bermoqchiman. Faqat huquqiy bilimlar beradigan dargohdami yo boshqa oliy o'quv yurtlarida ham bormi bu ko'ngilliklar? O'zini yo'nalishi bo'yicha volontyorlari borligini, shu yoshlarning klublari borligini guvohi bo'ldi. Keyin bular birinchilardan bo'lib tashkil etishgan. Bu ham bo'lsa, mana o'zlar aytgandek, talab va ehtiyojdan kelib chiqqan holatda yo'lga qo'yiladigan holat turib qoldi hozir. Abdulvasta aka, hozirgi kunda volontyorlar assotsiatsiyasi bor ekan. Oldinlari qaysidir ko'ngillilar yig'ilsa, bir lider atrofida yig'ilar edi. Hozir mana shunga assotsiatsiya tashkil qilinibdi. O'zi volontyorlik assotsiatsiyasi qay yo'sinda o'z ish faoliyatini olib boradi, shu haqida tushuntirib berib ketsangiz. Assotsiatsiya aslida bir plashadka, misol. Maydon. Har xil maydon. Biz har xil erkin volontyorlik harakatlarini birgalikda ushlab turadigan vositachini rolini o'ynaymiz. Va bu yerda aytib o'tish mazkurki, hozirda 200 dan ortiq erkin volontyorlik harakatlari bor. Va 10 mingdan hozirgi kunda 10 mingdan ortiq inson tashabbuskor sifatida volontyorlik maydonida yig'ilishadi.
Shu bilan oldingi savollarga ham javob bergan tarzda aytib o'tamizki, 2019-yil volontyorlik haqidagi qonun belgilangan dekabr oyida va 2022-yil unga yangiliklar kiritilgan. Va shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, O'rta Osiyo ichida birinchi marotaba volontyorlar davlat tashkilotlari bilan birgalikda o'z faoliyatini hozirgacha amalga oshirib kelmoqda. Volontyorlar nimadan rag'bat olishadi? Ha, bor. Va ko'p kishi o'ylaydiki, bu moddiy tarafdan deb o'ylaydi. Afsuski, bu unaqa emas. Yaxshi hamki, bu moddiy emas, chunki bizda volontyorlik ichida o'zimizni rag'batlantiradigan narsalarimiz bor. Masalan, biz juda ham ko'p insonlarni taniymiz. Shuning orqasidan, masalan, yuridik klinika haqida bilamiz, pisha jizni haqida bilamiz va juda ham ko'p insonlar bilan tanishamiz. Volontyorlar bir-biri bilan tanishadi. Undan tashqari agarda biz qaysidir davlat organlariga yordam bersak, u yerdan biz tajriba olamiz va bu narsa bizni keyingi hayotimizda yordam beradi. Bu tajribali, sizni oldingizga ishga kelayotgan inson tajribali bo'lishini doimo xohlaysiz, lekin u tajribani qayerdan olsin volontyor? Albatta, shu tadbirlar orqali. Da, tadbirlar orqali o'z tajribasini ko'taradi. Aynan volontyorlik sohasida qanday rag'bat olinadi degan savolga javobim aytib o'tgandek, moliyaviy tarafdan emas, albatta nazariya, amaliyot jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, masalan, men Toshkent davlat yuridik universiteti birinchi kurs talabasiman. Volontyor yuridik klinikaga qabul qilinganman va unda birgalikda darslar bilan birga, nazariya bilan birgalikda amaliyotni birgalik olib ketish imkoniyati bor. Birinchi o'rinda biz men o'zimga uchun fuqarodan olinadigan rahmat hissi. Biz ularni ishlarini hal qilib berganimizda ularni ko'zlarida ko'rgan quvonch, ularni bizga aytadigan rahmati, qiladigan duolari bizga ko'proq ustimizda ishlashga yordam beradi. Bizga qo'shimcha tarzda motivatsiya beradi o'zimizni ustimizda ishlab turib, yana ham kelajakda ko'proq odamlarga yordam berishimiz uchun shu narsa men uchun juda ham katta rol o'ynaydi. Biz oldimizga masalan qarz undirish masalasi bo'yicha yoki bo'lmasam aliment undirish masalasi bo'yicha kelishadi. Biz ularni murojaatlarini o'rganib turib, sudga ariza loyihalarini tayyorlab beramiz. Shu paytda bizga yoshi katta insonlar yoki bo'lmasam oddiy fuqarolar kelib turib, rahmat kattakon deb turib duo qilishadi, rahmat aytishadi. Shu narsa biz uchun juda ham katta bu katta motivatsiya bo'lib xizmat qiladi. Masalan, o'zimni tajribamdan olib qaradigan bo'lsak, fuqarolar bilan ishlash jarayonida ulardan olayotgan mamnuniyat hissini ko'rib, o'zimda kelajakda advokat bo'lishga qiziqish uyg'ongan. Bu esa volontyorlikni biz yuridik klinikada huquqshunoslikka doir yo'nalishida o'z faoliyatimizni olib borsak, talabalarga ham amaliyotdagi bo'layotgan muammolarga yechim topish uchun hamda fuqarolarni o'zini qiynab kelayotgan muammolarga beg'az va bepul yordam olish uchun bizni yuridik klinikamiz asosiy dargoh bo'lib xizmat qilyapti. Kunda umuman volontyorlik qilmagan, ko'ngilli bo'lmagan odamlar, yoshlarni yoki qarindoshlaringizni, yoshlarni taklif qilganingizda ular munosabat qanaqa bo'ldi, qabul qilish qanaqa bo'ldi bu holat? Ular ishtirokchi bo'lmagan, nimaligini bilmaydi ham hattoki. O'shanga munosabatlari ular. Hozirgi kunda bildimki, qarindosh urug'larimga yuringlar, yordam beramiz, musor teramiz deganimda menga g'alati qarashar ekan. Aytishar ekan, "Sen tekirmardikormisan?" deyishar ekan. Va bu masalada tushuntirib bera olmayman, qanaqa qilib biz mana Shuhrat aka hech yolg'on gapirishga qo'ymaydilar. Toqqa borib, musor tergani borganmiz. Yaqin kunlarda ham bo'ldi menimcha bu narsa. Bizda har doim shunaqa ekovolontyorlar. Xo'p, yoshlari munosabati qanaqa, qarindoshlari tushundik. Va birinchi marta kelgan yosh o'sha energetikani ko'rib, yana qaytadan kelaman deb aytadi. Va yana bir narsani aytib o'tay, o'zimda ham shu narsa bo'lgan. Nima qilaman u yerga borib? Undan ko'ra uyimni yig'ishtirsam bo'lmaydimi? Uyimda ham volontyor kerak deb shunaqa oyim ham hazillashadilar. Lekin ko'chaga borib, o'sha kimdir tashlagan musorni olib nima qilsangiz, qolganlar ham qaraydi deb uyaladi. Navbatdagi savolim sizni javobingizdan kelib chiqdi. Bunday sohalarda aynan bu toifadagi volontyorlikda siz rahmat ham, duo ham eshitmaysiz. Bular rahmat, duo bizni motivatsiya qiladi. Volontyorlar o'zi rahmat, duo kutib harakat qilish kerakmi? Nima deb o'ylaysiz? Bu noto'g'ri. Hech narsani kutish kerak emas. Insonni o'zini tabiati bor. Yaratgan har bitta bizani ko'nglimizdagi resurslar bor, ichki resurs.
odamiylik nimaligini kelib chiqqan holda bu birovga yomonlik qilish emas, yaxshilik qilish. Agar birov birovga yaxshilik qilsa, shu ichki resurslar ochiladi. Shundan rag'batlanadiki, sabab bu birinchi navbatda shu yaratgan peshanasida yozilgan o'zini yarasha xarakteri bor, temperamenti bor, mashi tomonlari ochiladi. Inson o'zi bilan o'zi tanishadi. Chunki doimiy ravishda biz odatiy ishlarni qilib yuramiz, odatdan chiqishimiz qiyin. Shu komfort zonasi degan so'z bor. Shu komfort zonasida inson o'smaydi. Ya'ni ruhiy o'smaydi. Qiynalganda azgina o'zi bilan birinchi navbatda tanishadi. Bu rag'batlantirish to'g'risida. Hozir bu tuyulishi mumkin yigitlarni haqiqatda yuridik klinikasida o'zini amaliy, ya'ni professional nuqtai nazardan ochishdi. Har xil sohadan bizani qiladigan ishimiz biz issiq ovqat bilan ta'minlaymiz. Nimaga? Sabab kimdir murojaat qiladi, uni beringlar, buni beringlar. Biz o'zimizga bu masalani olmaymiz. Kimga berib, kimga bermasligini, ya'ni hakamlikni o'zimizga olmaymiz. Qiladigan bizani foyda ko'ruvchimiz bu volontyorlar. Birinchi navbatda maqsadidan. Agar maqsadi to'g'ri bo'lsa, o'shandagi poraxo'rlik ham bo'lmaydi, o'g'irlik ham bo'lmaydi. Aliment ham yozish kerak emas. Unaqa arizalarni hojati yo'q. Bizani maqsad qorni ochlarni to'ldirish emas, qorni ochlik bo'lmaslik bizani asosiy maqsad. Pandemiyadan oldin volontyorlar juda ko'p bo'lgan, faqat bizda yuridik ularni rasmiylashtirish imkoniyati bo'lmagan. Bizda misol uchun 18-yildan beri faoliyat olib boramiz. Hozirgi kunda bolalar uyida hamma narsani ta'minlangan davlat tomonidan. Ya'ni yeb ichib, kiyim masala yo'q. Nima masala bor? Masala borki, bu bola u yoqqa borguncha eng yaqin insonlardan ko'p yomonlik ko'radi, ota-onasidan. Biz ular bilan muloqotda bo'lib, har xil tadbirlar o'tkazib, ularni yuragini azgina eritamiz. Ishonasizmi, yo'qmi, biz bolalarni konservatoriyaga olib borib, klassik musiqani eshittiramiz. Dod deyishdi hamma, nima kerak, bularni qorni ochsa, to'ysa bo'ldi, yo'q. Qornidan boshqa jismoniy tomondan boshqa ruhiy tomoni ham bor. O'sha ma'naviy agar tomonni to'ydirsak, unda hammasi o'ziga keladi. Insonni kelajagini qanaqa qilib o'zgartirish mumkin? Hech qanaqa qilib, chunki u peshanasida yozilgan. Ammo o'zini taqdiriga munosabatini o'zgartirish mumkin. Ya'ni shukr, rahmat boriga deyish mumkin yoki ularni biz tarbiyalashimiz mumkinki, ber, ber, ber hammanglar bizga berish, men kambag'al bo'lsam, hammanglar bizga yordam berishingiz kerak deb o'ylaydi. Volontyorlikka ko'plar davlat tashkilotiga murojaat qiladi. Mana hozir misol uchun 5 ta farzandim bor va hokazo va hokazo yordam beringlar. Biz aytamiz, sizlar mahallaga murojaat qilinglar, qarindosh urug'iga murojaat qilinglar. Davlat organlariga murojaat qilinglar. Nimaga sizlarni ular bilan munosabatingiz yaxshi emas? Balki o'zingizda ham qanaqadir gap bordir. Biz mana Malikaxon yaxshi biladilar. Har shanba kuni uy joy yo'llarga issiq ovqat qilib beramiz. Ular rozi bo'lish, endi uy joy yo'qotgan insonlar duo qilishi ko'plar bilmaydi yigitlar. Rahmat deyishi ham bilmaydi. Rahmati ularni tilida bu qanaqadir shirin so'zlar emas. Bu ularni tilida minnatdorchilik degani. Lekin biz aytayotganimdek, ularni nimagaki har bitta inson mashib bizani ovqatlantirish jarayonida baxtli bo'lib ketadi. Sabab o'zini aytganimdek yuragiga murojaat qiladi, o'shatdan xursand bo'ladi. O'shatdan mavnun bo'ladi. Volontyorlikni biz odatga kirgiz olsak, o'shandagi odamlar bir-biriga yomonlik qilmaslikni o'rgatishga harakat qilamiz. Ijtimoiy hayotdan uzil olmaymiz. Bolachaqamiz bor, hammamiz, oilamiz bor, ulfatimiz bor. Men aytmoqchimanki, biz uziladigan niyatimiz yo'q. Yo'q, vaqtingizni qanaqa ajratasiz deyapman-da, qolganlariga va mana shu ijtimoiy hayotingiz va oilangiz bor demoqchiman-da. Bekorga bu savolni bermadilar, chunki Yevropadan ko'rgan volontyorlarimiz yoki qandaydir xayriyachi insonlarni ko'rganimizda biz faqat milliarder, millioner, lekin haqiqatni oladigan bo'lsak, oddiy statistik o'zbek haftasiga kamida 5 kun, 6 kun ishlaydi. Bir kun uyini tozalaydi
yoki farzandlari bilan shug'ullanadi va volontyorlikka qachon vaqt qoladi demoqchilar. Shu to'g'ri qo'shimcha qilsam bo'ladimi? Albatta shu qadriyatlar haqida birinchi gapirib o'tdingiz. Biz mana shu yoshligimizdan shu qadriyatlarga asoslangan tarbiyani olganmizda. O'sha paytda maktabda ham bu narsalar aytilardi va oilada ham aytilardi. Aksariyat oilalarda, shu o'zbek oilalarida shunaqa tarbiya bo'lganki, yo'ldan ehtiyot bo'lib borib kelgan, mabodo qaytayotganingda o'qishingdan, kimmidir bozordan qaytayotgan bo'lsa yoki do'kondan qaytayotgan bo'lsa, sumkasi og'ir bo'lsa, uyiga olib borib qo'ygan, yo'ldan ehtiyot bo'lib o'tgan yoki agar o'tolmayotgan qariyalar bo'lgan bo'lsa, o'tkazib qo'ygandirdi. Qarang, bu ham bir volontyorningki qanaqadir kichkina bir ko'rinishi, savob ma'nosida, o'sha og'ir sumkasi bo'lsa ko'tara oladigan, u qiynalib turgan bo'lsa, buni olib borib qo'yish ham. Mana xuddi shu xizmatlarni bitta ko'rinishi bo'lib turibdi. Bepul, beg'araz, yo'l-yo'lakay. Lekin savob bo'lgan bo'lsa, har kuni har kim qilishi mumkin. Xohlasa vaqt topadi. Mani o'zimni 6 ta farzandim bor, navaralarim bor, kelin-kuyovlarim bor. Men bekorchi inson emasman, davlat ishida ishlayman, volontyorlikdan foyda ko'radigan joyim yo'q. Men aytmoqchimanki, mana hozir bu qisman javob desa ham bo'ladi. Inson agar o'zi rohatlanaman desa, unga dunyo ham torlik qiladi, kamlik qiladi. Lekin insonning baxti iste'moldan emas, berishidan. Agar buni ta'mini bilolsangiz, hech qachon bu ishni to'xtata olmaysiz. Sabab, masalan, sizni misol uchun yoki meni Matiz mashinam bor. Bular keladilar-da, menga sovg'a qil deydilar. Men yo'q deyman, lekin o'rniga mana senga Mercedes desalar, hammasini berib yuboraman. O'sha Matizni g'ildiraklarini ham, boshqalarini ham. Sabab bu o'sha baxtni yuqoriroq balans ma'nosi. Ma'nosi, mavzusi va hokazo. Buni mazasini ko'rganingizdan keyin, buni sezganingizdan keyin uni o'zingizni to'xtata olmaysiz. To'g'risini aytaman, manfaatga ko'zlangan. Nimaga? Birinchi navbatda orqaga qaytadigan bo'lsak, Amerika prezidentlari, birinchi Barak Obamani oladigan bo'lsak, hattoki yo'lda o'tayotgan qariyalarni sumkasini ko'tarib berish bilan shug'ullanuvchi volontyorlik kampaniyasiga asos solgan. Donald Trampni oladigan bo'lsak, aynan uni oladigan bo'lsak, sohil bo'yida yordamchi sifatida, suzuvchi yordamchi sifatida volontyorlik kasbi bilan shug'ullangan va prezidentlikka chiqishida aholiga shu etapda yordam berganligi sababli aholi uni qo'lladi-da. Har bir mahallada bor. Ana beg'araz kimgadir yordam bersa maza qiladi-da, maza qilish emas, u savob ham ilinchida emas. Mana shu yerda bir narsani aytaman. Beg'araz dedingiz. Volontyor bo'lmoqchi bo'lganlar qayerga murojaat qilishsa, o'z yo'nalishdagi volontyorliklarni qayerdan topishlari mumkin? Ma'lumot beringlar. Volontyor.uz sayti yaratilgan. Va u yerga har bir kim xohlasa registratsiyadan o'tishingiz mumkin. Va registratsiyadan o'tayotgan paytingizda sizdan so'rashadi, qaysi bir yo'nalish? Bizda eko yo'nalish bor, ijtimoiy yo'nalish bor, sotsialni va bu yo'nalishlarimiz aslida juda ham ko'p. Zo volontyorlik va yana va u yerga registratsiyadan o'tganingizdan keyin sizda birinchi navbatda e'lonlar chiqadi. Masalan, mana bu yerga bizga ekovolontyorlar kerak. Yaqinda bo'lib o'tgan nimamiz, Telegram kanalimizda ham post berganmiz. Botanika bog'ida yig'ishtirish ishlari. Va kimni vaqti bo'lsa, vaqti to'g'ri kelgan bo'lsa, o'qishi yoki boshqa narsalari bo'lmasa, kelib yordam berdi. Volontyorlikda 3 ta qonun bor. Birinchisi, shikast yetmas, yetkazma. Birinchi navbatda o'zingga. Har birimizda oilamiz bor, har birimizda o'qishimiz bor, har birimizda ishimiz bor. Ishimizga zarar yetmasligi kerak, oilamizga zarar yetmasligi kerak. Va shun bilan birga biz kimga yordam beryapmiz? O'sha yordam berayotgan insonimizga zarar yetkazmasligimiz kerak. Chunki yordam berishdan oldin so'rashimiz kerak. Yordam kerakmi o'zi senga? Chunki agar biz voy men bu insonga yordam kerak deb masalan bir hangoma bor. Dadajon men bir buvijonni yo'ldan o'tkazib qo'ydim deyshsa, aslida u buvijonga narigi tarafga o'tish kerak bo'lmasligi ham mumkin. Ikkinchi bizni qonunimiz bu adaptivnost, moslashuvchanlik. Moslashuvchanlik har xil holatlar bo'ladi. Masalan, birinchi misol xayolimga kelgani bu shanba kunlari ovqat tarqatish marosimida moslashuvchanlik kerak. O yerda turgan insonlarda rostini aytsam, men bir marta qilganman, uyog'ini eplolmaganman, boshqa qaytib borishga hozircha jur'atim yetmaydi, chunki bu shunaqangi narsaki
ta'riflashga tilojiz. Og'ir. Og'ir. Og'ir, juda og'ir. Va shu bilan birgalikda u yerda siz ovqat tarqatasiz. Xudo ko'rsatmasin, yuzingizda qanaqadir mimika o'zgarsa, jirkanish bo'lsa, aslo mumkin emas. Siz bu holatga moslashuvchilik bilan kulib, yorug' yuz bilan borib yordam berishingiz kerak. Har xil holatlar bo'ladi. Haqiqatan ham juda ham og'ir vaziyatdagi insonlar bo'ladi. Va uchinchi qonunimiz u yangilanish. Rostini aytish kerak, har xil joyga borganimizda, men volontyorman, men yordam beraman deganingizda, siz volontyorlar kerak emas, narora tur deyishadi. Bo'lgan narsa, haqiqatan ham bor narsa. Sen xalaqit berasan degan gaplar ham eshitamiz. Lekin shu ko'rish kerakki, volontyorlarga ko'p urushib berishlari mumkin. Masalan, jahliz chiqib turibdi, siz tadbirda o'tkazvosiz va kimdir nimandir noto'g'ri qildi. Kimga baqirib berish osonroq? Volontyorga. Shuning uchun ham volontyorlar bu narsani eshitganidan keyin birinchi navbatda o'zini to'xtatish kerak, yangilanish kerak va keyinda yana o'z faoliyatini yuritish kerak. Qarang, yuqorida Telegram kanalimiz dedingiz, internet saytimiz dedingiz, e'lonlar dedinglar. Bu hammasi ekotizim. Internetdagi ekotizim, bu narsa tekinga tashkil bo'lmaydi. Ovqat tarqatishlar ham tekinga tashkil bo'lmaydi. Mana bu hammasi uchun mablag'ni volontyorlik tashkiloti qayerdan oladi? Bizga volontyor sifatida o'sha narsani berishadi. Tushunali. Demak, homiylar. Volontyorlarga volontyor IT xodimlari, mutaxassislar sizlarga sayt yozib berishgan, Telegram kanal qilib berishgan, qandaydir xabarnomalar, tushunali. Haqiqatan moslashuvchanlik va ko'nikuvchanlik kerak bu narsa deb men tushundim oxirgi paytda. Chunki beg'araz bu bular guruh-guruh bo'lib ishlash ma'nosigina nima aytishyapti. Lekin bitta o'zi shaxsan shu mahallasida, yaqin atrofida tanish bilish yoki qiynalgandiki, o'sha narsaga ehtiyoji bor odamlarga ham yordam berib, tuhmatga qolib ketgan, qanaqadir gap eshitgan, chetlatilgan hattoki ko'rinma ko'zimga degan bir endi bu ham xarakterda insonning xarakteri. Shunaqaga uchrab qolgan paytida menga jahli chiqib, qaytib shuni uydan xabar olmaganim bo'lsin, men tuhmatga qoldim deb bir nola bitta ayol telefon qildi. 6 ta bolasi bor. Hammasidan ortib, ishidan ortib, shu yotib qolgan kasalvandlarga shunchaki borib yordam beradi. Ishonasizmi? Mazasi qochib, og'ir ahvolga kelib qolgan paytida ham menga telefon qilib, tezlik bilan skorini chaqirib bering, men chaqirsam kelmayapti degan paytlari bo'lgan. Endi kechasi 2-3 telefon qiladi deb, men banisida o'tiribman, falonchapa bilan og'ir ahvolga tushib qoldi, yetib kela olasizmi deydi. Yetib boraman haqiqatan. Chunki ahvol og'ir bo'lsa hech kimi yo'q, bilaman u ayollar deb, bu volontyor sifatida yoki shunchaki bir yordam savob talab sifatida borib o'tiribdi-da, endi dorisini tashkil qilib berish kerakdir yoki vrachlarga sal e'tibor qaratishini tushuntirish kerakdir, boramiz-da, lekin oxirgi paytda xuddi siz aytgandek ortiqcha gap-so'zlarga qolib ketgandan keyin bormayman shuni uyga degan paytlar ham bo'lib qoladi. Bu endi nima deydi, insonning xarakterimdan bog'liq, lekin u qaytmaydi. Hattoki faqatgina og'riq qiynalganga emas, mahallasida chiroq o'chib qolgan bo'lsa ham to'planib turishadi, unga telefon qilishadi. Qiboqchi, elektrisetkami yoki gaz o'chib qolgan bo'lsa, bir qanaqadir paytlar bo'ladi-da, avariya holatlarida aniqlab ko'rgindi. Bu ham bitta ko'rinish, mayli jamoaviy bo'lmasin. Men bir volontyorlarning kerakligini yaqinda bir his qildim. Shu studiyada turib, sizda bo'lsa, OPM budjet bo'yicha ancha muhokamalar bo'ldi ko'rsatuvda. Biz ham 4 ta 5 tala volontyor bolalarni olib, o'zimizning mahallamizda ovoz yig'ishga jalb qilgandik. Foydasini berdi. Beg'araz shunchaki kimdir mahallasida o'sha ko'chasida asfalti bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin kimdir yaxshi bir asfaltli ko'chada yashayotgandi. Baribir volontyor bo'lib xizmatini qildi. Biz maqsadimizga erishdik, yutdik, g'olib bo'ldik, lekin o'zimizga o'zimiz savol tug'ildi. O'sha mahalla raislari va shuni atrofida bularni birlashtirib turgan odamlar. Endi bularni qanaqa deb rag'batlantirib qo'ysak, baribir yoshda-da ular bolalarimiz. Ertaga yana bir ishlarimiz chiqadi, xuddi shunaqa keyingi bosqichlarga qo'yamiz. Nimadir qilib beraylik degan masalani qo'yishdi. Biz shunchaki ularni rag'batlantirish uchun, xursand qilib ko'nglini ko'tarib qo'yish uchun, ertaga motivatsiyamiz bir stimul bo'lsin degan maqsadda ularni rag'batlantirish shosh kunda o'ylab turibmiz. O'yladikki, bu narsa baribir shart ekan. Kerak ekan volontyorlar. Volontyorlar biron bir yordam qilyaptimi? Ular volontyorlarki, ularni tajribasi hali kamroq va qilib berayotgan ishlari unchalik darajada zo'r bo'lmasligi mumkin. Saytni ham boshida yaratilgan paytida u oddiy volontyorcha sayt edi. Va bu masalada bizga ham yoshlar ishlari agentligi, ijtimoiy himoya milliy agentligi ham yordam berdi. Bu yerda aytib o'tish kerakki, saytimiz odamlar ko'paygan
tarzda saytimiz u narsani ko'tara olmadi va shuni evaziga uni mukammallashtirishimiz kerak edi. Va bu masalada bizga o'zimizni davlat organlarimiz yordam berdi. Va bu narsani ham albatta tasdiqlab o'tishimiz kerak. Tushunarli. Shartamas ekan biror tashkilotdan volontyor bo'lishlik, shartamas ekan bir saytlar ham ochishlik. Karantin yengilgan paytda bir xonanda birinchi sonli klinika atrofida tozalash ishlarini olib bordi. Oddiy o'zining Instagramidan chiqdi. Sanjay, hamma bilamiz. Murojaat qildi, odamlar keldi. Mana uyda o'tirib shuni ko'rib qoldim-da, vijdonim bordim. Eng qiziq nuqtasini aytib beraman. Kelib hech kim majburlayotgani yo'q. Kelib o'sha ariqlardagi musorlarni olishdi. Obodonlashtirish xodimlari buni ko'rib, maxsus transport ko'rib, o'zi kelib mashinasi bilan yordam berdi. Hamma o'zini uyidan belkuraklarni olib kelgan. Keldim-da, qo'limdan kelgancha endi qaysidir ma'noda qarashgandek bo'ldim. Keyin tugadi bu narsa. Tugagandan keyin bir odam keldi. Mana volontyorlarga, ko'ngillilarga odamlar munosabati. Palon restorandan jo'natishdi mani. Instagramdan ko'rgan. Mashhurda ishlagan hamma o'sha restoranga borsin dedi. Hamma. Restoranni rahbari shundoq qilib dasturxon yozar ekan. Abid payt dedi. Bor dasturxon bu asosiy narsa emas dasturxon ham. Keyin o'sha yerda men bir yoshi katta ayolni qo'lida ikkita, bitta belkuray, bitta ketmoq va supurgisi bilan chiqib ketmoqchi bo'lganini ko'rdim. Vijdonan kerak emas, zo'r borib qo'yaman. Mashinam o'tqizdim, Yunusobod tumanida turar ekan shu ayol, olib borib qo'ymoqchiman. O'sha shanbalik deymizmi, tozalashdan. Ishonasizmi shu yoshi katta ayolni fikri endi? Gapidan maza qildim. Men rohatlandim dedi. Ariq tozalab, axlatlarni tozalab, men rohatlandim deyotgan ayolni. Bu ichki ichidan chiqayotgan, uni ichki majburlayotgan, men unga hech kim emasman-da, lekin uni rohatlanganligini gapirayotganda ko'zidan, yuzidan men his qildim. Uning uchun shart emas ekan, ko'pdan narsalar qilish, saytlar ochish, kimlardir oddiy Instagram orqali murojaat qilib, buni mahallamizda qilsak bo'ladimi? Ha, buni tumanimizda qilsak bo'ladimi? Ha, qilsak bo'ladi. Nafaqat shanbalik ko'rinishda yo'q, oziq-ovqat ko'rinishida. Men nega bu narsani aytayapmanki, o'sha yerda ham yana bir noxush holatni ham guvohi bo'ldim. Odamlar tomonidan yozilgan kommentariyalarni. Undaysan, bundaysan deganlar ham yo'q emas-da. Mana sizga men bu narsa aytib berar ekanman, sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Mana siz ham shu sohadasiz, oziq-ovqat tarqatasiz, to'g'rimi? Ham. Mana oziq-ovqatdan kelib chiqaylik. Misol uchun siz Azizaxon muhtoj, Azizaxon uyiga ovqat olib ketyapsiz, misol uchun oziq ovqat bilan olib ketyapsiz. Olib ketayotganingizda yo'ldami, sizni bilib qolishgan yoki bo'lsa kelganingizdan keyin men qo'shnisiman. Uyim to'la oziq ovqat, hamma narsa ham yetarli. Nimaga Azizaxonga menga yo'q degan voqealar, e'tirozlar bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bizda shunaqa holatlar ham bor-ku. Karantinda ham shu holat bo'ldi-ku, uyda 3 ta jipi bor. Lekin beraver menga, beraver ham bo'ldi. Sizga real holat bo'ldimi, aytib bering. Bo'ldi, shaxsan men aytib berishim mumkin. Karantin paytida biza anu salafan kiyimlarda kelganmiz. Issu qiyin o'zgarishi. Manzil yozilgan, aytmayman. Adashtuvni bo'yladim, noto'g'ri yozib yuborishdimi? 3 qavat, 2 qavat emas imorat. Kuchuli vovullagan, anaqasidan ko'rinib turibdi, mashina qator turibdi. Yonida qo'shnisi eshigi sal mindoro temir eshigi emas yog'och eshik taqillatdi mashinaqa yuvargan bo'lsangiz kerak biz yo'q bizda nonimiz bor ming rahmat biz rozimiz hammasidan yo mana yo'q bu bilan bizaniki emas bu bularniki deb lekin bir opa chiqdilar olib kelmaysizlarmi unaqa mashinaqa do'q popsalar ham bo'ldi man aytdim siz adashgan bo'lsangiz kerak boshqa narsa so'ragan bo'lsangiz kerak yo'q man ko'chaga chiqolmayapman itimni ovqati yo'q shunaqa qilib bo'lgan bu narsa covid paytida ayniqsa juda ham ko'p ro'y berdi ya'ni o'zini menidan kechib xizmat qilishdi shaxsan o'zimga ham man shu fursatdan foydalanib sizlar qatoringlarda shu volontyorlarga ham minnatdorchilik bildiraman va beradigan savolim sizlarga yana volontyorlikni shijoatini g'ayratini nimadir holat bilan sindirib qo'yish mumkin kerakmas menga volontyor deb o'sha holatlarda qanday yechim topdinglar qabul qilinmasligi mumkinu har xil odam bor bular aytgandek holatlar bo'lib turadi fuqarolarga biz huquqiy yordam berayotgan vaziyatimizda ular bizni tushunishmaydi ko'proq ularni foydasiga hal bo'lishsin deb turib bizdan nimadir kutishadi va bizni ustimizdan yozib yuborgan holatlar ham bo'lgan biz lekin aytib o'tganimizdek bizga ustozlarimiz treninglar o'tib berishadi shu bilan birgalikda bizga psixologik treninglar ham o'tiladi ya'ni stress ustoychivost bizni stressga bo'lgan chidamliligimizni tekshirish uchun odamlar bizga baqirgan holatlari yo bo'lmasam hamma negativ gaplarni aytgan holatlarda biz qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak shu holatlarni bizga trening sifatida o'tib berishadi ustozlarimiz va boshqa tashkilotlardan kelib ham bizga shunaqa yordamlarni ko'rsatishadi biz bu holatlarga anchagina
moslashib qolganmiz. Anchagina immunitet bor. Qachon tashkil qilinganida? Hozir mana Malika xonni juda ham yorqin kiyimlari ko'zimga tashlanib turibdi. Ayol kishi men e'tibor bermasam bo'lmaydi. Nimalar deb yozilgan va bu qo'l mana bu nishonmi, belgi nimalarni anglatadi? Shunga tushuntirish berib o'tib ketsangiz. Rostini aytganda juda ham yaxshi ko'ramiz. Vot manfaat deganda, bizning manfaatimiz shunaqa futbolkalar bo'ladi. Chunki kimda qanchalik ko'p futbolka bo'lsa, demak, shunchalik ko'p volontyorlik qilgan degan tushunchamiz bor. Va buni yaqinda bo'lib o'tgan, zamonda bo'lib o'tgan tadbirimiz bo'ldi. Volontyorlik loyihalari haqida. Volontyorlik loyihalari, grantlar u oddiy grantdan farqli o'laroq bo'ladi. Va yoshlar ishlari agentligi tomonidan 70 ta volontyorlik loyihalarga grant ajratildi. Va o'sha yerda tushunish kerakki, volontyorlar bu yoshlar, studentlar va ko'pini grant yozish bo'yicha nimasi yo'q. Tajribasi yo'q. Va u grantni yozding, yutib olding, undan keyin nima qilish kerak haqida tajriba ham yo'q. Va ularni yoshlar ishlari agentligi tarafdan o'qituv bo'lib o'tdi. Hayot degan maskan bor, hayvonlar maskani, O'rta Osiyo bo'yicha eng kattakon maskan hisoblanadi. 7000 dan ortiq kuchuklarga qarashadi. Va u yerga xolodilnik kerak edi. Nima uchun? Ovqat olib kelishadi. Saqlashga joyi yo'q. Saqlashga joyi yo'q. Asobini hozir yoz kelyapti. Yozda u narsa yomon bo'lib qolishi bor. Da. Va ular proyekt yozishgan, grant yozishgan va o'sha ular pul so'rashmagan. Ular xolodilnik so'rashgan. Va bunaqa grantlarni ko'rib, haqiqatda insoniylik bizda kuchli deb aytasiz. Va bu ekipirovka ham o'sha tadbirdan bizga qolgan. Tushunarli. Bugun puli bilan volontyorlik qilmoqchi bo'lganlar ko'rishi mumkin. To'g'ridan-to'g'ri murojaat qilsak bo'ladi. Qaysidir yechimini kutayotgan muammo, bugun dolzarb bo'lib turgan muammo bormi? Bizani asli tegini oladigan bo'lsak, misol uchun oziq-ovqatni biz oila bizga murojaat qiladi. Bizda 5 kishi borib, sharoit o'rganishga harakat qiladi. Haqiqatda u inson moddiy tomondan muhtojmi yo'qmi? Ko'pli moddiy tomondan muhtojligidan qo'rquvdan, ya'ni asabiylik, har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin. Misol uchun xo'jayini o'tib qolgandi, bular ishlamaganlar, kelin chiqish qachon? O'shaqa borib, biz o'rganamiz. Birinchidan, asos har oyda bizga aytilgandek umid qutisi deymiz. O'sha yerda yog' shakar, guruch, mashinaqa narsa olib beriladi, lekin buni orqasidan qayerdan topsa shunga yordam qilmoqchi bo'lganlar. Bizani internetda juda ham ko'p har qanaqa volontyorlik degan so'zni yig'ishi bilan, yozishi bilan o'sha zohati mintasi chiqadi. Bizani asosiy vazifamiz odamlarga moddiy yordam berishdan tashqari shu moddiy yordam beramiz deb bahonasiga kirib ularni ruhiy ko'ynini ko'tarish. Muammolar aslida rosa ko'p. Mana siz aytganingizdek, nima uchun qo'shnilar yordam bermaydi? Nima uchun volontyorlarga telefon qilish kerak? Muammolarimizdan biri Toshkentda volontyorlik faoliyatini yuritadiganlar juda ko'p. Viloyatlarda bu narsa kamroq, lekin shu bilan birgalikda hamma butun respublika bo'yicha volontyorlar maktabi ochilgan. Va u yerga volontyorlar kelib, o'rganib, qana qilib yordam berishimiz mumkin degan narsani qilishadi. Bittada hozir biz yecha olmayotgan bo'lgan muammolarimizdan biri, u ham yechishga kelyapti. Bu odamlarning bizga munosabati. Boshqa mana masalan deylik, yaqinda suv tarqatildi. Suv tarqatilganda bizga ko'p insonlar chiqishdi. Men suv tarqatishga sizlarga moddiy tarafdan yordam bermoqchiman deb. Va ularga bizga mana shuncha pul bering deganimiz yo'q. Iltimos, bizga mana shuncha blok suv kerak dedik. Va haqiqatan ham siz aytganingizdek, juda ham ko'p insonlar mayli deb u narsani bizga berishdi. Shuni nazar tutdingiz, bugun muvaffaqiyatga erishayotgan tadbirkorlar juda ham ko'p ishlab chiqarib, lekin ular mahsuloti bilan yordam bera oladi. Ularni shaxsiy daromadlari bu oboratda. Ana shularga hozir bizni ko'rib turgan bo'lsa, qanday murojaatlar bo'lishi mumkin deb hozir aytdinglar. Bizga shaxsan bizani tashkilotga Damas kerak. Bizga katta qozon kerak. Qozonimiz kichkina bo'lib qoldi. 30 kilolik qozon edi. Unga hozir biz 2 marta pishirishga to'g'ri kelyapti. Muhtojlar soni ko'payapti. Mana shu jiddiy masalamiz bor. Bugun volontyorlikni davom ettirishimiz uchun nimalar qilishimiz kerak? Bugun bizga kerak bu volontyorlar, to'g'rimi?
Hozir ham shuncha volontyorga O'zbekistonda ehtiyoji bormi? Bor. Nima sohalarda? Masalan, so'raladi, pulni qayerdan olasizlar? Men aytamanki, xomiy bo'lish uchun duo qilib qo'ysangiz, biz xomiyga aylanasiz. Albatta, moddiy yordam berishingiz kerak emas. Volontyor bu birinchi navbatda mas'uliyatli inson. Yaxshi volontyor bo'lish bu yaxshi farzand bo'lish, ota-onasini quloq solish, ota-onasi bilan munosabat to'g'ri yig'ish va hokazo. Bizani vazifamiz muammolarni ko'tarish emas. Bizani vazifamiz hozir jamiyat ko'plarni yuragi tor bo'lib ketgan, biz ularga aspirin sifatida, ya'ni jamiyat issiqligini ko'tarish emas, pasaytirish harakatida bizlar. Bizani asosiy qanaqa qilib buni qilish mumkin? Hamma tuyg'ular o'tadi. Agar men hozir g'azab bilan ularga salom alaykum desam ham, g'azab sezadilar. Agar meni ko'nglimda tinchlik bo'lsa, meni atrofimdagilar ham tinch bo'ladi. Biz mana shunaqa qilib odamlarni tinchlantirishimiz kerak. Kecha marafon o'tkazdik. 5000 ta odam, 5122 ta odam yugurdi. Humodan butun shahar bo'yicha bu xalqaro musobaqa bo'ldi, odam juda ko'p bo'ldi. Menimcha tomoshabinlarimizning har birlarini telefonlariga bu marafon haqida SMS'lar keldi. SMS'lar kelgan. Qancha-qancha odamlar rahmat dedi, lekin shuni shu bilan birga ko'pchilik yo'limizni to'sdinglar, nima qilyapsizlar ertalabdan shovqin qilib, biz uxlamaymizmi deb. Endi soat 6 da start bo'lgan. Soat 6 da start bo'lish uchun 4:30 da ko'chalar yopilgan. Demak, insonlar 6 da yugurish uchun, ya'ni o'zini fikr bo'yicha qiynash uchun kamida soat 5 da piyoda kelish kerak, chunki mashina yo'llar yopilgan. Endi men aytmoqchimanki, bizani Malikaxon aytganlaridek ko'p qiynaydigan hozir shunaqa bo'lib qoldiki, odamlar bir-biriga yomonlash musobaqasi boshlangan. Kim qancha yomon gapirsa, shuncha heyterlar deyishadi. Hozir mana shu narsa bizani ko'p qiynaydi. Ammo siz aytganingizdek, Alloh rozi bo'lsa, hamma narsa eng kerakli rahmatlantirish bizda shu. Birov rahmat deyishdan emas, biz qilgan harakatimizdan Alloh rozi bo'lsin. Va albatta biz muammolarni, kamchiliklarni muhokama qilar ekanmiz. Albatta bugungi ko'rsatuvda kimdir o'ziga nimanidir kashf qildi. Kimdir nimanidir o'rgandi, kimdir nimanidir o'rgatdi. Demak, muammo bor ekanmi, yechim bo'lish kerak bo'ladi. Juda ham xursand bo'laman, volontyorlik mavzusini yanada ko'tarilayotganidan haqiqatan ham ko'ngillarimiz poklanadi va undan tashqari biz to'g'ri yo'ldaligimizni bilamiz. Rahmat. Boshqa volontyorlarga qaraganda huquqiy volontyorlarni borligini kashf qilayotganligimiz, ya'ni chiqarayotganligimiz mani hozirgi kunda qilingan ishdan juda xursand qildi. Faoliyat bilan shug'ullanayotganim bu aynan atrofdagilarga, aynan fuqarolarga yordam berishdan ko'ra ko'proq o'zimga yordam beryapman. Bu o'zim uchun kerakli kelajagimni qurib berish, kerakli tajribalarni olib berish yordam beradi. Toshkentdan tashqari barcha viloyatlarda ham yuridik fakultetlar mavjud. Ularda ham yuridik klinikalardagi talabalar yanada faolroq bo'lib, o'zini yuridik klinikalar qatta bo'lmasa, ular tashkil qilib, shu huquqiy jihatdan fuqarolarga yordam berishini tilab qo'ygan bo'lardim. Yana qanday qilib sizga xalqimiz murojaat qiladi? Shuni so'ngida yana bir marta aytib o'tib. Yuridik klinikaga offline va onlayn murojaat qilsa bo'ladi. Offline bu bizni Toshkent Davlat yuridik universitetiga skverda joylashgan Mo'ljal Amir Timur xiyoboni kelib bemalol murojaat qilish mumkin. Onlayn esa Telegram kanalimiz bor. Yuridik klinika deb yozsa, logotipimiz bilan chiqadi. Kanal ichiga kirganda har bir postni tagida murojaat uchun bot deb qo'ygan joyimiz bor. Shuni bosganda botga kiradi, tilini tanlab, xohlagan tilini tanlab, yo'nalishini tanlab murojaatini yozsa bo'ladi. Bular aytgandek, shu e'tiroz bildirishadi, yo'limiz to'sib qo'ydingmi, boshqami, kerakmi deb paxta ko'rmasan degan ma'noda qiladigan odamlar avval ham bo'lgan. Bundan keyin ham bo'ladi. Nega bo'ladi? Chunki ular bu ishni qila olmaydi, qilishni xohlamaydi. Ular gapiraversin, lekin ular oshilini tashkil qiladi. Baribir biz saxovatli va har doim birovga qo'l cho'zadigan bir alohida bir xalqmiz, shunaqa bir toifa insonlarimiz. Va biz o'zgarmaymiz. Va biz o'zgarmaymiz, har doim shu ketishimizda qolaveramiz. Rahmat. 21. asrning asosiy ko'maklari, ya'ni hard skills emas, hozirgi kunda soft skills bu odamlarga bir-biriga yordam berish, xudbin bo'lmaslik, iste'molchi bo'lmaslik. Eng asosiy mening murojaatim shu. Azizlar, yana bir bor eslatib o'tmoqchiman, orangizda ko'ngillilar, volontyor sifatida yordam beraman deganlar yoki volontyorlarga yordam beraman, ya'ni xayriya
insonaman deganlar ushbu telefon raqamlariga yozib oling. 90 kodli 188 08 11 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin yoki shunchaki volontyor.uz qidiruv tugmasini bosib, u yerda ro'yxatdan o'tsangiz, siz beminnat yordam beradigan insonlardan biriga aylanasiz. Hech qachon volontyorlarga oson tutmang, chunki ular o'z hayotini ozgina chetga surib turib, boshqa ish bilan shug'ullanishlari, umuman balki tushunmagan sohalari bilan shug'ullanishga majbur bo'layotgandirlar. Volontyor degan so'z, buni ma'nosi ko'ngilliklar. Siz ko'chaga biron bir axlat tashiyotganingizda obodonlashtirish qiladi yoki maxsus trans bu vazifa yuklatilgan degan fikrdan yiroqroq bo'ling. O'zingiz ham ko'ngilli bo'ling va albatta har bir davlatimiz tarafidan ana shunday ko'ngillilarimiz tarafidan qilingan ishlarni e'zozlashni biling. Yoshlar kanali rostini ayting tok show'sida. Omon bo'ling.